Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov, Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, Samarqand shahar Pavarotda aksiya ketmoqda aziz do'stlar. Bunaqa narxni hech qayerda topolmaysizlar aziz do'stlar. Xullas, sizlarga yangiligim bor. 2-etajimizda ham bor aziz do'stlar. 90 kvadrat, narxi 35 ming. Dogovori bor aziz do'stlar. Mana ko'rishingiz mumkin planirovkasini. 5-etajimizda 90 kvadrat, 80 kvadratimiz bor. Mana bu 90 kvadratimizin rasmi. Mana bu 80 kvadratimiz rasmi aziz do'stlar. Bularning narxi 90 kvadratimizning narxi 32 ming aziz do'stlar. 81 kvadratimizning narxi 400 ming dollar aziz do'stlar. 6-etaj 68 kvadrat bitta qolgan. Mana planirovkasini ko'rishingiz mumkin. 3 ta deraza, bitta balkon, 3 xonali hammasi stabilni. Buni narxi 22 ming aziz do'stlar. 7-etajimiz 71 kvadratimiz bor va 68 kvadratimiz bor. Bularning narxi bir xil 21 ming aziz do'stlar. Shoshilinglar. 90-81 kvadratlarimiz, ya'ni 2-5-etajimizda katta kvadratlarimiz dogovori bor aziz do'stlar. Dogovorini qilamiz, xudo xolasa. Bular hammasi naqdda o'zini tam narxiga berilyapti. Bir xil klientlarimizga bo'ldi, kelishdi, misol uchun dokumentni hammasi qilib bo'lgandan keyin banka to'layman, banka to'layman. Aziz do'stlar, rassrochka orqali olsangiz, bank orqali bo'ladi u narsa. Любой sistemada, любой stroykada shu narsa. Agar naqdga olaman desangiz, naqdga naqd ishlaydi. Bir yilda aziz do'stlar domimiz bitadi. Xudo xolasa nasib. Shoshilinglar, 8 etajli domimiz. Orientirimiz aziz do'stlar ko'p odam so'rashdi. To'liq o'zi ofis manzilimizni sizlarga ko'rsatamiz. Primoy kelaversizlar ofisimizga. Mana bu yerda Sereno magazinimiz joylashgan orientirimiz. Ko'rib turganingizdek, IP-shod o'rtada Sereno magazinni. U tarafimiz Pedinstitut. Sereno magazinimizda aziz do'stlar to'g'risida Shahrizoda klinika, ana Shahrizoda klinikani oldi bilan kirib borasizlar. Mana aziz do'stlar, mana bu klinikani oldi bilan kiramiz. Ana ketdi. Mana aziz do'stlar ko'rib turganingizdek, klinikalar oldi bilan kiryapmiz. Mana klinika tugadi, klinika tugadi. Shuni o'nga qayrilamiz aziz do'stlar, o'nga qayrilamiz. Keyin hotel gasnitsa yozilgan bo'ladi devolda. Bu yog'ini yana o'z ko'rsatamiz. Aziz do'stlar, mana shu hotel yozuvi dedim-ku, qizil. Shahrizodadan o'nga qayrilasizlar, devoldi to'g'risida o'nga qayrilgandan keyin hotel yozuvi chiqadi, yana bir bor aytaman. Mana shu hotel yozuvi bilan shuna kirib kelasizlar. O'ng tomonda mana bu katta eshik ofisimiz, mana gasnitsa. Gasnitsaga bormasdan o'ng tomonga ofisimiz aziz do'stlar, ketdik. Shuna kirasizlar darvozadan, birinchi, ikkinchi, uchinchi eshik aziz do'stlar ofisimiz, uchinchi eshik. To'liq ma'lumot beryapman, nimagaki odamlar top kelishi qiyin bo'lyapti. Aziz do'stlar, kommentariyada nomerimiz bor va mehnatimizni hurmat qilgan holda albatta like tugmani bosib qoldiramiz. Biz qo'ldan kelgancha mana shu 6-7 yillik faoliyatimda mana hamma biladi mani. Qo'limizdan kelgancha yordam berib kelganmiz. Yana bir bor ta'kidlab o'taman, chunki odamlar tushunmayapti-da. Odamlar emas, misol uchun 99% odam tushunyapti, 1% odamlar tushunmayapti. Naqdga naqd bo'ladi. Bank orqali bo'lmaydi. A rassrochkaga olaman desangiz, rassrochkaga ham qilib beramiz. Uni narxi o'zining narxida bo'ladi, aksiyada bo'lmaydi. O'zining narxida 5.5-6 milliondan olasizlar, bank orqali o'shanda bo'ladi. Xullas, sizlar bilan Shahriyor Davronov bo'ldi, kanalimizdan uzoqlashmang.